2020 yil 27-aprel kuni soat 20:00 dan 28-aprelga soat 12:30 ga qadar Turkmaniston Respublikasi hududidan kuchli shamol kirib kelib, respublikamizning Buxoro, Navoiy, Samarqand va Qashqadaryo viloyatida 9 metr sekunddan 40 metr sekund tezlikka shamol esishi kuzatilgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra, natijada bir kishi fuqaromiz olamdan o'tganligi va shuningdek hududlarda daraxtlarning ag'darilishi natijasida soha obyektlari, aholi yashash turar xonadonlari, avtotransport vositalariga zarar yetgan. Yuzaga kelgan shamol oqibatida asosiy qismi Buxoro viloyatiga to'g'ri keladi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasining xabariga ko'ra, taxminan 29 nafar yengil jarohat olgan, bir fuqaro esa og'ir tan jarohati olgan bo'lib, bunda bir kishi holatda o'lim qayd etilgan. Yengil va og'ir tan jarohatlari 5 nafar fuqaro tibbiy muassasaga yetkazilgan, 26 kishi birinchi tibbiy yordam ko'rsatilgan, deyiladi xabarda, aziz do'stlar. Sodir bo'lgan favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha viloyat hokimligida shtab tashkil etilgan. Favqulodda vaziyatlarni baholash komissiyalari keltirilgan zararlarni aniqlash ishlarini olib bormoqda. Amaliy tartiblarda jami 704 nafar shaxs, tarkib 127 ta avtotransport vositasi, shuningdek mahalliy hokimliklar va fuqarolar vaziyatlarga ularning oldini olish harakatlari qilish davlat quyi tizimlari boshqa tegishli xizmatlardan mas'ul hokimlar jalb etilgan holda talafot oqibatlarini bartaraf etish ishlari amalga oshirilmoqda, deyiladi ma'lumotda. Eng kuchli shamol va eng ko'p talafot Buxoro viloyatining ko'plab tumanlarida kuzatilgan. Daraxtlarni qo'porib va uylarni shibirlarini qo'parib otgan. Mana o'zingiz videoroliklarda ko'rib turibsiz va foto muxbirlarimiz rasmlarni ham olib uzatishgan. Mana o'zingiz bemalol ko'rishingiz mumkin, aziz do'stlar. Bu Toshkent va Toshkent viloyatida ham bo'lgan. Hozirgi rasmlar esa Buxoro viloyatidan sizlarga olib ko'rsatilmoqda. Do'stlar, ogohlantirib qo'yamiz. Daraxtlarni ostida mashinangizni qo'ymay turing bahor vaqtida. Hozirgi paytda Thank you.